Instagram'da yomon bo'pti lekin. Nima bo'pti? Qaysi biri? To'xtayman, direkt ko'rsatmay turing. Direkt odamni yozadim, ey. Abror bo'pti Instagramingizni olib turing, men hali ko'rsatasiz. Bugun meni keldim. Xabarim bor. Bu yoqqa olib kelganingizdan ham bilaman. Hammasidan xabarim bor. Yo'q, doimiy boshqa o'zimizdan ishdan gaplashib keldik. Qo'shdimizdan uyi, qo'shdimizdan uyi, maqsad. Maqsad. Keling, maqsadga o'tamiz. Voy, bu asabiylashyapsizmi? Yo'q. Mana odam charchadi. O'choq bor. Somonga ahamiyat bermaysiz. Somon o'tib ketdi. Mana o'tinni yorib bering, oldi bilasizmi? Ishingiz bizani sizlardingiz mana odamga yuklanishayotganda armiyaga bormasa, o'tin yorish bilmasa, qizini bermagan. Da-da-da-da, degamizga qo'yib olamiz o'tki. Men mana detal olaydi, detal. Mana soatni o'rniga sizni soatingiz bo'lishi mumkin edi. Necha safardan beri deng? Necha safardan beri? Bitta soatni yo'q, bechara deng. O'tin bir yoring. Mundaroq kengroq qilib olib, mana qo'shni uyga zarar yetmasin. Bugun mana keldim. Chiqib ketmadim, qarang, yangi balta olib keldim o'zim, sotib olib. Mana shu balta sizga, mana esga kirasiz. Voy, do'st. Bolg'a beraymi? Ha, desat og'zing chiqmayapti. Mana. Uyqa ketishim o'ylab turibman. Ya, qattimroq. Faqat shuni o'ylargansan, eshik ochdi. O'zi, o'rta. Mashinada bo'ladi. Lekin sen tutib, kiyolikka oshasan. Ma, ma qizim bermagan bo'lardim sizga. Yaxshi, ham uylanib bo'lganmi? Orlarning quvvati bilagida belida Hapolvon, Hapolvon chorlari kurashgan maydon Hapolvon, Hapolvon chorlari kurashgan maydon Qo'ch Oradan 3400 jinjit Yo'q, kira qolmayapti. Azgina qol. Az yarmiga keldi. Shiha. To'xta, Abror. Abror, bolta emas, buni yerga qo'y, buni ustidan bolta uring. Shiha. Achinayam, motor, action! Baland tog'dan qor ketmas, burgut ketmas, sor ketmas. Polvonlarning ko'ksida g'urur ketmas, qor ketmas. Abror. Abror, bitta eshiting, men sizni eshitaman. Eshiting, mana. Mana bundoq qo'ying, Abror, mana bundoq qo'ying. Qani. Qo'yingda. Endi Mamedniki biqiniga bolta 35 mingga olganman. 35 mingga oldim. Mamedniki mana shunda tepana mana shunaqasiga urasiz. 10 soatroq bo'ladi. Xo'p, deng. Men yorganman, o'tin. Kulmaytirganlar endi zo'r chiqyapti. Mayli. O'zim ham kulib yubordim, mayli. Bo'ldimi? Yo, endi. Keching bordi qo'y. Qani bo'lsin. O'rta bugun men mashinamdan o'zim olib ketaman seni. Yelvizak. Tava. Qattimroq. Chiqa. Qattimroq. Mahalle, o'tin yorotganingni. Ha, kichkinasi bo'ldi. O'tdi mamin, key bo'ling. O'tdi. Sovetdan o'tdi. Turg'izing, turg'izing. Chexa. O'rtasidan shunaqa suring, shunaqa suring. Shunaqa suring. Ha, ha, ha.
eshitdim bilan. Sotib chaptiraman. Yo'q. Chaptirib olibdi. Ya, ishlama, ishlama. Voy qo'lingni uzoradi hozir. Mana siyattiring, ha. Ya, teparoni, teparoni. Mana. Ha, mashina. Voy, bu. O'ta yorishgan bir kishi kerak ekan. Bilmagan, bilmas ekan-da. Bilsanglar, bilarsizlar. Hasan boy, Tosmatov, Farzandim, G'oyib Nazarov, Shahobiddin Toirov, Rustam Nuriddinov, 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 Rustam Nuriddinov,
yaxshiroq.